Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisasi tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Superliga 11-chi turdan o'rin olgan Navbahor Lokomotiv uchrashuvi yakunlandi. Unda mehmonlar 2-0 hisobida zafar quchdi. Mezbonlar safida gollarga Zoran Marosich va Elguja Grigalashvili mualliflik qildi. Mehmonlarga bu o'yinda gol urish nasib qilmadi. Mazkur natijadan so'ng Navbahor ochkolari sonini 20 taga yetkazib, 2-chi o'ringa chiqib oldi. Lokomotiv hisobida 12 ochko mavjud bo'lib, jamoa 8-chi pog'onani band qilmoqda. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.